Hurmatli obunachilar, Urganch univermagimizda ko'rib turganlaringizdek bir-biridan ajoyib ishinden o'yinchoqlar kelgan. Oh, ana. Ko'rib turganlaringizdek ko'pik sochadi. Avvallar biz yosh vaqtimizda o'ynar edik bunday o'yinchoqlarni, ya'ni to'ylar bo'lganda eshik oldida sotib o'tirar edilar. Xuddi shunday o'yinchoqlardan Urganch univermagina kelishni boshladi. Bahosini eshitib tentak bo'lib qolasizlar. Shu qo'limdagi arzimagan 4000 so'mga bir donasini xarid etsangizlar bo'ladi. Lekin farzandingiz dim bir so'yinib, bir hazz etib ishlatadi. Shunday 4000 so'mdan ko'piklarimiz bor, скидка baholarda bemalol xarid etsangizlar bo'ladi, do'stlar. Endi buni sal zo'rroq variantlari kerak menga desangiz, bunda yana suv pistolet bazukalarimiz ham bor sotuvda. Bular скидка ga tushgan. Endi bu 62 ming so'm bo'lgan kichkinasi 55 ming so'mdan sizlar olsangizlar bo'ladi hozir. Ko'rinishlari kichkinaroq, shunday variantda. Videolarda ko'rib turibsizlar nechik bo'lishini. Bu tok batareyada ishlaydi, bu batareyasi zaryad olib ishlaydi. Xullas, shunday variant bo'ladi. Buni kattaroq versiyalari kerak menga desangiz, aynan shuni katta versiyasi ham bor, aynan bazukalarimiz sotuvda aynan. Bularni video etib Instagram profillarimizga joylashtirganmiz. Yana bahosini kelsak, bular avval mana MBda yozilib turibdi, 115 ming so'm sotilgan bo'lsa, hozirda скидка da 100 ming so'mga sizlar olsangizlar bo'ladi. Shu turishi 100 ming so'm. 6 yoshdan katta bolajonlar uchun tavsiya etiladi, do'stlar. Katta assortimentda bizada har xil variantidan topsangizlar bo'ladi. Bunday suv pistoletlarimiz ham bor. Xohlasangizlar 3 yoshdan katta bolajonlar uchun dinozavrga o'xshab ishlangan usti. O'zini ichida yana ko'rib turganlaringizdek maxsus ko'pik uzatsa bo'ladigan shampunlari joylashtirilgan 3 yoshdan katta bolalar uchun. Bahosini kelsak, 60 ming so'm bo'lgan, скидка da 50 ming so'm olsangizlar bo'ladi. Urganch univermagini ko'pikini bera qistirib qo'yasizlar ekandan, pistoletini bosib ana ko'piklarni sochaverasizlar ekan. Sizlar bilan bir ishini sinab ko'ramiz, kelinglar. Xullas, do'stlar, yana ishlatib ko'ryapmiz. Qaranglar, necha ikkisi reaktor mana. Ko'pik sotishini qaranglar, voy voy. Ham yerlarni ko'pik etib tashladi bu yana. Bahasi arzimagan 50 ming so'm. Shuni bir o'yinchoq olib qo'ysangiz, farzandingizni aynan hozir sezon yozda hazz etib o'ynab yuradi yana ko'chada. Sotishini qaranglar. Yonib turibmi? Nechik, yoqib turibmi? Shunday необычный o'yinchoqlarni topsangizlar bo'ladi Urganch univermagdan. Ana. Ana. Bu zo'r ekan. Men lekin dim yoqdi, do'stlar. Sizlar yoqdimi? Kommentariyada fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Bundan o'yinchoqlarimizni har xilidan bor bizada Urganch univermagida topsangizlar bo'ladi, do'stlar. Bundan suv pistoletlarimiz kelgan. Kim biladi, kim yo'q. Sezon boshlanyapti. Endi banimda suv sapaklar o'ynaydi bolalar. Hazratib basseyn olsangiz, тем более suv sapak olib qo'ysangiz, hazratib shularni o'ynab yuradi. Bahasi arzimagan 30 ming so'mdan. Urganch univermagga kelsangizlar yana har xil variantdagilarni topsangizlar bo'ladi, yana suv pistolet, suv sapaklar. Zo'r, gap yo'q. 3D ruchkamiz ham bor. Kim biladi, kim yo'q. Internetda moda bo'lib ketdi bu 3D ruchka. Bundan havoda o'zingiz xohlagan vazni yasasangiz bo'ladi. Ichida o'zini o'qi bo'ladi materiali, ana shu bilan yasayverasiz. Internetda da moda bo'lib ketdi. Ana videolarni ko'rib turibsizlar ekranlaringizda. Shunday 3D ruchkalar kerak bo'lsa ham Urganch univermagga kelaverasizlar. Bahasi 130 ming so'm. Qiziquvchilar bo'lsa, shunday kapalaklarni, yana Eiffel minorasini yasabdilar. Gap yo'q. 130 ming so'm menimcha zo'r ermak. Yan tarafda bo'lsa robotli, pultli boshqariladigan o'yinchoqlarimizni ko'rishlaringiz mumkin. Internetda moda bo'lgan qo'l harakati orqali boshqariladigan aynan shunday o'yinchoqlarimiz ham hozir aksiyada 372 ming so'mdan. Avval 465 ming so'm sotilgan bu, do'stlar. Hozir 372 ming so'm olsangizlar bo'ladi. Qo'l harakati bilan boshqariladi. Videolarda ko'rib turibsizlar. O'ta chidamli bo'lgan, material ham ko'p vaqt sizga xizmat etib beradi. Farzandingizga birini olib bersangiz, hazz etib o'ynaydi menimcha. Dim zo'r etib ishlangan. Yana ko'radigan bo'lsak, aynan iminning drift etadigan biza avtomobilni ham obzor etganmiz. Bu drift etadi. Полный nechik avtomobil nishatib haydasa, sport avtomobil bu ham shunday haydaydi. Ballonlar ham rezinkadan haydagan vaqti izini qoldirib kulab kulab haydaydi. Pultlari bor o'zini. Xullas, zo'r ermak bu ham. Kattaligini ko'rib turibsizlar. Endi bahasi 800 ming so'mdan Urganch univermagdan xarid etsangizlar bo'ladi. 14 yoshdan kattalar uchun ekan bu, do'stlar. Nima uchun qimmat deyishlaringiz mumkin. Bu pulni arziydi bu, do'stlar. Pulni arzigani uchun ham shu bahoda yana pultlari, sotib buzilishlari, hamma o'zlari mana ko'rsatilgan videoda, do'stlar. Xullas, bundan o'yinchoqlarimiz Urganch ярмарка mizda dim ko'p. Endi kichkina variantlarni topsangizlar bo'ladi, xohlasangizlar. Dinozavrlar bor, aynan pastda yumshoq o'yinchoqlar. Keyin bolajonlar avtomobillari bor, Teslaniki bor, aynan Mercedes Benzniki bor. Xullas, har xil o'yinchoqlarni topsangizlar bo'ladi, do'stlar. Xo'p, sizlarga manzilni tushuntirib o'taman. 19 marshrut bo'ladi. Bu taraf 19 marshrutning oxiri. Bu yerdan Urganch ярмарка ni topib kelsangizlar bo'ladi yana, do'stlar. Bemalol kelaverasizlar. Raysentrni oxiri shu Urganch tuman hokimiyati yonida. Shu yerga kelsangizlar, Urganch ярмарка lar yozib qo'yibmiz. Do'konlarimizni ichini atmosferasini o'zgartirib berganmiz yana. Ko'rishingiz mumkin. Tez orada basseyn sezonidan start beramiz va batutlarimizni уже sotuvini boshladik. Basseynlarimizni start beramiz, reklama etamiz. Xullas, kuzatib boringlar, obuna bo'lib qo'yinglar. Basseynlarimizni ham birinchi qo'ldan faqat bizdan xarid etasizlar. Eng arzon baholarda Xorazm bo'ylab yana доставка xizmatlari ham полный mavjud bizada.